Hamma-hammaga assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlarga va'da qilganimdek, bugun ingliz tilini bilmasdan turib, qanday qilib green card lotereyasini o'zimiz mustaqil to'ldirishni o'rganamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Demak, avvalambor biz DV Lottery 2022 registration deb yozib olamiz. Yoki umuman DV Lottery deb yozsangiz ham bo'ldi va mana bu saytga o'tib olishimiz lozim bo'ladi. Va mana bu saytga o'tganimizdan keyin biz, ya'ni uni o'zini saytiga o'tganimizdan keyin izohlarda qoldiraman. Xohlasangiz to'g'ridan-to'g'ri mana shu saytning manzilini terib, to'g'ridan-to'g'ri kirishingiz ham mumkin. Va ko'rganingizdek kirganingizda bu yerda instructions beriladi, ya'ni entry instructions, hamma qonun-qoidalar, ularni albatta o'qib chiqishingiz kerak. Undan keyin bo'lsa photo examples beryapti, ya'ni o'sha rasmni to'g'ri joylashtirishingiz uchun sizga yo'riqnoma va bular bilan tanishib chiqib, albatta siz keyin entry beginni boshlashingiz mumkin va u yerda o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Qoidalar bilan tanishib olgan albatta yaxshi. Keling, shuning uchun biz ham yaxshilab qoidalar bilan tanishib olamiz va mana shu instructions ga kirganimizda bizga o'sha kerakli bo'lgan muhim ma'lumotlar tushuntirib borilyapti. Barchasini o'qib, tushunib olish lozim bo'ladi. Aytgancha qarang, mana bu yerda e'tibor qiling. Barcha mana bu barcha tillarda emas, balki imkon qadar mana tillarda joylashtirishgan qoidalarni, ya'ni siz mana bu yerdagi o'zbek tilini tanlab ham, ya'ni ingliz tili ko'ryapsizmi, ingliz tilini umuman keragi yo'q bo'lyapti. Mana bu yerda o'zbek tilini tanlab, hatto mana xohlasangiz lotin harflarida, xohlasangiz kiril harflarida mana bu o'zbek tili joylashtirilgan. Agar siz mana shuni ustiga bosadigan bo'lsangiz, demak u sizga o'zbekcha qoidalarni, ya'ni o'zbekchasini yaxshi tushunib olishingiz uchun sizga mana ochib beradi. Ko'ryapsizmi? 2020-yil turli millatlarga mansub noimmigratsion vizasi dasturi, yo'riqnomasi, dastur haqida ma'lumot. Kongress qarori bilan joriy etilgan, demak, turli millatlarga mansub immigrantlar viza dasturi DV, ya'ni har yili Davlat departamenti tomonidan boshqariladi. Immigratsiya va fuqarolik aktining 203-si bo'limi Amerika Qo'shma Shtatlariga tarixan immigratsiya ko'rsatkichi past davlatlardan bo'lgan turli millatlarga mansub immigrantlar deb ataluvchi immigrantlar sinfini joriy etadi. 2022 soliq yilida 55 ming nafar turli millatlarga mansub immigrantlar vizalari mavjud bo'ladi. Ko'ryapsizmi? 55 ming yaxshi raqam, ya'ni juda ham katta. Inshaalloh hammamizga mana shu 55 ming ni ichida bo'lish nasib qilsin. Va e'tibor qiling, mana bu qismiga e'tibor qiling. DV dasturida ro'yxatdan o'tish bepul. Biroq pul so'rasa yana pul berib yurmanglar. Albatta, mana shu o'z mehnati uchun haq olayotganlar bor, ya'ni to'ldirib berganligi uchun. Unda agar siz o'zingiz qila olmayman deb ularga nima qiladigan bo'lsangiz, o'zingiz rozi bo'lib beradigan bo'lsangiz, unda mayli, ya'ni o'sha ketqazgan vaqti uchun. Lekin ko'pchilik joylarda men shaxsiy fikrim sezdim, juda qimmat. Ya'ni bitta mana shu bir qancha daqiqada to'ldirib berish uchun yaxshi summa olishyapti, yaxshi haq olishyapti. Bu chiroyli ish deb o'ylamayman, ya'ni baland, juda baland. Ana endi esa keling, ishtirokchi uchun bo'lgan talablar bilan tanishamiz. Demak, eng birinchi talab bu Amerika Qo'shma Shtatlariga tarixan immigratsiya ko'rsatkichi past davlatlarda tug'ilgan shaxslar ro'yxatdan o'tishga haqli bo'lishi mumkin. Mana bu yerda, mana yuqorida biz ko'rdik. E'tibor qiling, mana biz mana bu davlatlardan mumkin emas, lekin bizning davlatimiz
ro'yxatda bor, ya'ni biz qatnashishimiz mumkin, ya'ni O'zbekiston ro'yxatda bor. Demak, agar siz Amerika Qo'shma Shtatlariga tarixan migratsiya ko'rsatkichi past davlatlarda tug'ilgan bo'lmasangiz, sizning ishtirok talablarga javob berishingizning yana ikki ehtimolligi bor. Demak, sizning turmush o'rtog'ingiz Amerika Qo'shma Shtatlariga tarixan immigratsiya ko'rsatkichi past davlatda tug'ilganmi? Agar javobingiz ijobiy bo'lsa, siz turmush o'rtog'ingiz tug'ilgan davlatiga tegishlilik da'vo qilishingiz mumkin. Bunday hollarda saralangan arizada sizning va turmush o'rtog'ingizning ismlari ko'rsatilgan bo'lishi, DV vizalarini olish talablariga muvofiq bo'lishingiz va vizalarni olishingiz hamda AQShga bir vaqtda safar qilishingiz shart bo'ladi. Ikkinchisi, demak, siz Amerika Qo'shma Shtatlariga tarixan immigratsiya ko'rsatkichi past bo'lmagan davlatda tug'ilgansiz, lekin ota-onangiz birortasi ham bu davlatda tug'ilmagan yoki ular siz tug'ilgan vaqtda o'sha davlatda qonuniy ravishda doimiy istiqomat qilmaganmi? Javobingiz ijobiy bo'lsa, siz ota-onangizdan birining tug'ilgan davlatiga, agar uning mahalliy aholisi DV 2022 dasturining talablarini qoniqtiruvchi davlat bo'lsa, tegishlilikni da'vo qilishingiz mumkin. Buning ma'nosi haqida batafsil ma'lumot uchun mana bu yerda o'qish mumkin. O'ylaymanki, bu ma'lumotlar bizga tegishli emas. Ya'ni O'zbekiston yani ko'pchiligimizga tegishli emas, chunki ko'pchiligimiz shu O'zbekistonda, Toshkentda yashab o'sganmiz. Ya'ni ana u ro'yxatda, yuqoridagi ro'yxatda bo'lishimiz imkoni juda ham past. Demak, ikkinchi talab, har bir murojaatchi DV dasturining ta'lim ish tajribasi talabiga javob berishi shart. Bu nima degani? Demak, eng kamida o'rta yoki unga tenglashtirilib 12 yillik rasmiy boshlang'ich va o'rta ta'limni muvaffaqiyatli tamomlash deb belgilanuvchi ta'limga ega bo'lish deyapti. Ya'ni siz o'rta maxsusda bilimiga, как бы anaqasiga, diplomiga ega bo'lishingiz kerak. Litsey yoki kollejni tugatgan bo'lishingiz kerak bo'lyapti. Yoki so'nggi 5 yil ichida eng kamida 2 yillik tayyorlov yoki tajriba talab qiluvchi faoliyatda 2 yillik ish tajribasiga ega bo'lish deyapti. Demak, bu haqdagi ma'lumotni ham siz mana bu yerdan tekshirishingiz mumkin bo'ladi. O'sha aynan ro'yxatni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, o'sha mana shu tegishli bo'lganlar kirib ko'rib chiqasiz. Okay? Ro'yxatdan o'tish davri. Demak, ro'yxatdan o'tish davri qanday? Demak, DV 2022 turli millatlarga mansub immigrantlar uchun vizalar dasturiga arizalar elektron shaklda. Mana ko'ryapsizmi? Mana shu sayt. Mana ularning sayti. Izohlarda qoldirdim. Demak, o'sha yerdan to'ldirishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bu yilda 7-oktyabr kuni boshlangan bo'lsa, demak, bu yil yana tugaydigan числосы, sanasi bu 10-noyabrga to'g'ri kelyapti. Demak, sizda hali yana 10 kundan oshiq vaqt bor. Bemalol o'tirib, xotirjam, shoshilmasdan topshirib olishingiz mumkin bo'ladi. Faqat mana bu yerga e'tibor bering. Bittadan ortiq ariza topshirish sizni DV dasturidan chetlatishga olib keladi, deyapti. Ya'ni diqqat qiling, bu yerda to'ldirayotganingizda 30 daqiqa beradi. Ya'ni 30 daqiqa ichida siz tezgina to'ldirib olishingiz kerak. Menimcha bu yetarli, faqatgina ma'lumotlarni kiritib chiqish uchun. Mana bularni menga o'xshab o'qib o'tirishingiz shart emas, chunki menimcha hammasini tushunib olyapsiz. Hozir men sizga ko'rsataman, nima yozish lozim ekanligini, qanday yozish kerakligini va o'shalarni ham yaxshilab qarab, kerak bo'lsa videoni to'xtatib, shu to'ldirayotganingizda qo'yib yozib borishingiz mumkin bo'ladi. Okay? Demak, bu yerda yana qanday ma'lumot bizga berishyapti? DV 2022 dastur ariza topshirish tartibi. Demak, turli millatlarga mansub immigrantlar vizalari arizasi shakli ni elektron ravishda mana shu saytdan, demak, veb sahifadan topshiring. To'liq bo'lmagan arizalarni qabul qilmaymiz. Ko'ryapsizmi? Doim mana men ham kurslarimda qabul qilayotganimda arizani to'liq bo'lishini so'rayman, to'g'rimi? Ko'ryapsizmi? Arizalarni to'g'ri
va to'liq to'ldirish juda ham muhim har qanday sohada. Ertaga o'qishga topshirayotganingizda ham bu sizga lozim bo'ladi. Demak, arizani topshirish uchun to'lov olinmaydi, bepul. Qayta-qayta ko'ryapsizmi, yozishyapti. İltimos, arizangizni topshirayotganingizda yangilangan brauzerdan foydalaning. Eskilangan brauzer, masalan, Internet Explorer 8 bilan Divi elektron tizimida muammolar duch kelishi mumkin ekan. Demak, o'ylaymanki, eski nimadan foydalanuvchilar bo'lmaydi. To'g'rimi? Bu yerda yana mana shu ko'p so'raladigan savollarga javob berishyapti ular. O'sha arizani to'ldirishdagi bo'ladigan har xil savollarga javob va mana bu yerda qarang, bosqichma-bosqich yo'riqnoma uchun bizning video lavhamizni ham tomosha qilishingiz mumkin deyishyapti. Demak, u yerga ham kirib, bemalol mana shu bosqichma-bosqich yo'riqnomani ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi elektron arizangiz EDV-ni to'ldirish uchun quyidagi ma'lumotlarni taqdim etishingiz shart. Barcha talab etilgan ma'lumotlarni to'g'ri ko'rsatmaslik sizni DV dasturidan chetlatishga olib keladi. Bu qanday ma'lumotlar? Demak, birinchi navbatda siz ism, familiya, ya'ni ism aynan pasportda ko'rsatilgandek kiritilishi kerak. Ya'ni barcha ma'lumotlar sizda o'sha pasportingizdagi ma'lumotlarga to'g'ri kelishi shart. Agar ismingiz faqat bir qismdan iborat bo'lsa, uni familiya o'rnida kiritishingiz kerak. Ya'ni familiya bo'lmasa, demak, familiyani o'rniga ismni yozar ekansiz. Familiya bo'ladigan bo'lsa, demak, ismni ismga, familiyani familiyaga yozasiz va albatta jinsingizni ko'rsatishingiz kerak, erkakmi, ayolmi. Keyin tug'ilgan sana va tug'ilgan shaharingizni yozasiz. Undan keyingi punktda bo'lsa, tug'ilgan mamlakatingizni yozasiz. Va e'tibor bering, mamlakat nomi hozirgi paytda siz tug'ilgan joyga nisbatan qo'llaniladigan nom bo'lishi kerak ekan. Ya'ni o'sha o'zingiz tug'ilgan davlat. DV dasturi uchun davlat muvofiqligi yoki tegishliligi, mamlakatingizning muvofiqligi odatda sizning tug'ilgan yurtingiz bilan bir xil bo'ladi. Sizning mamlakatingiz muvofiqligi sizning qayerda yashashingiz yoki fuqaroligingizga bog'liq emas. Agar u tug'ilgan mamlakatingizdan farqli bo'lsa, agar siz DV dasturi qatnashishiga haqli mamlakatda tug'ilmagan bo'lsangiz, mamlakat tegishliligi bo'yicha, demak, ko'p so'raladigan savollarni ko'zdan kechirasiz. Va u yerda mamlakat tegishliligi bo'yicha siz uchun biror imkoniyatlar mavjud yoki mavjud emasligini aniqlab olasiz. 7-punktda bo'lsa, amal qilib turgan va amal qilish muddati o'tmagan xalqaro safarlar uchun yaroqli pasportning raqami, pasportni bergan mamlakat nomi hamda amal qilish muddatining tugash sanasi. Ya'ni mana shu qism ham muhim. Ko'pchilik mana yashil pasport bilan o'ynashibdi-da. Yashil pasport bilan o'ynash mumkin edi. Aynan hozir menimcha imkoniyati yo'q buni, chunki oldin ko'pchilikda mana shu javoblar chiqqanida amal qilayotgan avir stikeri bo'lgan. Shuning uchun ko'pchilik mana shu yashil pasport bilan o'ynay olgan bundan 1 yil, 2 yil avval. Lekin hozircha menimcha stiker berilmayapti, bo'ldi. Stiker berishlar to'xtatilgan va javoblar, ya'ni 2021-yilda javoblar chiqqanda may oyida yaroqli bo'lgan, o'sha yerda amalda bo'lgan, o'sha vaqtda amalda bo'lgan avir stikeri bo'ladigan pasportlar bor deb o'ylamayman. Shuning uchun yashil pasport bilan o'ynash mumkin emas. Aslo mumkin emas. Faqatgina qizil pasport bilan o'ynashni maslahat beraman. Agar hozir ulgurish vaqting, ya'ni ulgurish imkoniyatingiz bo'lmasa, qizil pasport bilan, ya'ni qizil pasportingiz bo'lmasa, unda demak, qizil pasport olib keyin o'ynang, lekin 10 kundan oshiqroq vaqt qoldi. Odatda mana masalan, men shaxsan o'zim bir haftaga qolmasdan menimcha oldim. Ancha bo'ldi, yil boshida olganman. Siz ham tezgina olishingiz mumkin, balki bir haftada keyin ulgurarsiz. Lekin ulgurishingizga amin bo'lmasangiz, masalan, viloyatlarda sekinroq chiqishi mumkin, bilmadim. Xullas,
ulgurishingizdan shubhalansangiz o'ynamaganingiz ma'qul. Nima qilasiz bekorga? Baribir ololmaydigan green kartangiz uchun jon kuydirib, ya'ni o'ynab, o'shancha o'ynamaslikni maslahat beraman. Va keyingi punktimizda demak arizachilarning foto suratlari deyapti. Mana shu qism ham juda muhimligini bilamiz. Demak, o'zingiz o'zingiz, turmush o'rtog'ingiz va barcha farzandlaringizning yaqinda, ya'ni yaqinda degani bu oxirgi 6 oy ichida olingan foto suratlari. Foto suratlarning tuzilishi va texnik xossalariga talablari mana bu qismda berilgan bo'ladi. Bu haqda ham demak gaplashishimiz lozim. Demak, man shaxsan o'zim ro'molda bo'lganligim uchun ro'mol bilan tushdim. Ko'pchilik qizlarga ham maslahat beraman. Faqat ro'molda, ya'ni peshona, yuz, ya'ni yuzni mana shu hamma qismi ochiq bo'lishi kerak. Barcha anaqa ko'ringan bo'lishi kerak. Yuzni chertalari, yuzingizda masalan achki bo'lmasligi kerak. Bolalar kepka, shunga o'xshash boshingiz, yuzingizga soya tushadigan nimalarda suratga tushmang. Okay, bosh kiyimlarida. Faqatgina mana shu qizlar uchun diniy nimani ifodalovchi narsalar mumkin. Ularda tushishingiz mumkin. Okay? Demak, rasmda yana mana shu qismlar haqida qaytamiz bu yerda. Va e'tibor bering, 9-chi punktda nimaga e'tibor berishingiz kerak. Bu yerda pochta manzili. Pochta manzili berilyapti. Va unda siz o'sha kimga deb yozilgan, ya'ni birinchi qismida o'sha o'z ism sharifingizni masalan yozishingiz mumkin. Chunki sizga xat keladi, o'shanda kimgaligi masalan yozilishi kerak bo'lishi mumkin. Unga yozmasa ham bo'ladi. U yerda ixtiyoriy deb yozilgan, yozmasangiz ham bo'ladi. Manzil kiritasiz. Manzil deganda bu o'sha ko'cha nomi, uy raqami, dom raqami masalan, keyin tuman va shahar, keyin tuman, viloyat va qayerdaligi, pochta indeksi va mamlakatni yozasiz. 10-chi punktda esa hozir yashayotgan mamlakatingiz, 11-chida bo'lsa telefon raqam. Telefon raqami ham ixtiyoriy ekan. Yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. Va 12-chi punktda bo'lsa, demak elektron manzilingizni yozishingiz kerak. 13-chi punktda siz shu kunga qadar tugatgan eng yuqori ta'lim bosqichi, ya'ni masalan, o'rta maxsusmi, kasbiy ta'limmi, to'liq o'rtami, yoki oliymi, tugallanmaganmi, mana shu o'zingiz bilganingiz, ya'ni o'z darajangizni belgilaysiz. Va hozirgi oilaviy holatingiz. Ya'ni bunda turmush qurmaganlarga juda oson, turmush qurmaganman deb belgilaydi, xolos. Lekin turmush qurgan va farzandlari borlar, demak o'z turmush o'rtog'i 21 yoshgacha bo'lgan farzandlarini ham ro'yxatdan o'tkazishlari shart bo'ladi. Okay? Ularni ham kirg'azib qo'ying. Qo'ying, chunki bu ham ya'ni shartda bor. Vot. Shaxsan man o'zim turmush qurmaganligim sababli menga juda ham oson bo'ldi. Turmush qurmadim dedim. Va ish oson bitdi. Ya'ni bu yerda ortiqcha ma'lumotlarni yana kirg'azishni keragi bo'lmadi. Demak sizda agar turmush o'rtoq va o'sha farzandlar bo'ladigan bo'lsa, demak mana bu punktini yaxshilab o'qib chiqasiz. Man o'ylayman, obunachilarim orasida turmush qurmaganlar, oila qurmaganlar ko'p. O'shaning uchun u yo punktiga men to'xtalib o'tirmadim. Ya'ni ularning arizalari ham aslida xuddi siznikiga o'xshab to'ladi. Ya'ni ularning ismi sharfi, yoshi, mana shu hamma narsa kiritilayotgan vaqtda o'sha pasport raqamlari, pasportdagi ma'lumotlar yaxshilab o'qib chiqib to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Va mana bu yerga e'tibor bering, ya'ni javoblarga. Davlat departamenti shaxslarni har bir mintaqa va davlatga taqsimlangan vizalar mavjudligi asosida barcha muvofiq arizalar orasida kompyuter tomonidan amalga oshiriladigan tasodifiy tanlov orqali saralaydi.
Dasturning barcha ishtirokchilari EDV'nin elektron internet sahifasiga kirib, demak, elektron ariza topshirish vaqtida saqlab qo'ygan maxsus xususiy tasdiqlovchi raqamlardan foydalanib, arizachi maqomini tekshirish funksiyasi, ya'ni entrance status check orqali o'z arizalarining DV dasturi uchun saralanganini aniqlashlari mumkin. Endi mana bu yerga e'tibor bering. Raqamli fotosurat, tasvir topshirish. Siz yangi raqamli fotosurat olishingiz yoki oxirgi 6 oy ichida olingan tayyor chop etilgan fotosuratni raqamli skanerdan o'tkazishingiz mumkin. Bunda suratingiz quyida keltirilgan tuzilish va texnik xususiyatlarga muvofiq bo'lishi lozim shart. Bu qanday? Ya'ni fotosuratga talablar rangli bo'lishi shart, ravshan bo'lishi kerak. Ya'ni ravshan deganda siz fokusda bo'lishingiz kerak. Sizning yuzingiz yoki mana shu rasm blur bo'lmasligi kerak. Ya'ni bunda xira-shira bo'lmasligi kerak. Yaxshi sifatda bo'lishi kerak. Bosh qaraylik. Boshning soch tepasidan iyak uchigacha bo'lgan qismi o'lchanar ekan. Demak, bunda 22 mm'dan 35 mm'gacha o'lchamda bo'lishi yoki tasvirning jami uzunligi 50%dan 69%gacha bo'lgan qismini qoplashi kerak. O'lcham talablarini batafsil mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Demak, yana e'tibor bering, joriy tashqi ko'rinishining tasvirlanish uchun so'nggi 6 oy ichida olingan bo'lishi, oq yoki oq rangi yaqin bir xil rangda fonda tushirilgan bo'lishi kerak. Suratga olingan shaxs to'g'ri fotoapparatga yuzlanib turishi lozim va yuz ifodasi neytral va ikkala ko'z ochiq holda bo'lishi kerak. Kundalik hayotda kiyinib yuradiganingizdek kiyimda tushirilgan suratga uniforma kiyib tushish mumkin emas. Kundalik hayotda kiyadigan kiyimlaringizda tushasiz va mana bunga e'tibor bering. Mana bu yerda sizga ko'rsatyapti aynan qanday bo'lishi kerakligi suratning va hatto yaxshiroq tushunib olishimiz uchun mana sample'da example'lar qo'yilgan, rasm misol tariqasida keltirilgan. Demak, shulardan ham ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, demak, rasmni aniqlab tushunib oldik, to'g'rimi? Mana shu qismlariga ham e'tibor bering. Demak, mana shu soch yopib qolmasligi kerak. Har xil ortiqcha narsalar, demak, naushniklar, shunga o'xshash har xil keraksiz narsalar bo'lmasin. 5 soniyada fotosurat olinadi, yechib hamma narsani yechib chiroyli tushsangiz bo'ldi. Va ana endi qarang. Demak, talablarga javob beradigan va javob bermagan fotosuratlar namunalarini ko'rish uchun mana bu yerga kirasiz. Ko'zdan kechirishingiz mumkin. Demak, haydovchilik guvohnomalari va boshqa rasmiy hujjatlardan nusxasi olingan yoki skaner o'tkazilgan fotosuratlar qabul qilinmaydi. E'tibor bering. Demak, arizangizga raqamli tasviringizning yuklanishi shart. Shunda qarang, yuklayotganingizda yana nimalarni muhim, ya'ni bilishingiz lozim bo'ladi sizga. Demak, u JPG formatida bo'lishi zarur. Suratning fayl hajmi 240 kilobaytdan oshmasligi zarur bo'ladi. Surat kvadrat mutanosiblikda bo'lishi kerak, ya'ni hamma o'lchamlari 600 ga 600 shaklida bo'lishi kerak. Ya'ni hamma o'lchamlari bir xil bo'lishi kerak. Tepasi va pastki uzunligi bir xil bo'lishi kerak. Demak, o'lchamlari 600 ga 600 piksel o'lchamida bo'lishi kerak ekan. Tayyor fotosuratlarni skanerdan o'tkazmoqchi bo'lsangiz, demak, raqamli tasvirlarga talablarga qo'shimcha ravishda tayyor suratingizni yana quyidagi talablarga javob berishi kerak. 51 mm'ga 51 mm o'lchamda 1 dyumga kamida 300 piksel ravshanlikda bo'lishi kerak ekan, skanerdan o'tkazilgan bo'lishi kerak ekan. Agar siz tayyor rasmdan ko'chirayotgan bo'lsangiz, agar suratga oldirtirayotgan bo'lsangiz, demak, mana bu yuqoridagi narsalarni bizga kerakli bo'ladi. Mana bu yerda bepul fotosurat asbobi yuklab qo'yilgan ekan. Demak, uni ham yuklab olib, demak, o'zingiz tekshirib ko'rishingiz mumkin. O'sha sizning suratingiz bu yerda mosmi, to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Okay? Mana fotosurat namunalarini ham bir ko'rib chiqaylik. E'tibor bering, qanday tushish mumkin? Mana
ko'rsatyapti. Qanday tushish kerak, qanday tushish kerak emas. Mana ro'molda mumkin va ro'molga e'tibor bersangiz, butun yuz qismi ochiq va siz ham demak ro'molda bo'lsangiz mana shunday shaklda rasmga tushishingiz mumkin va mana shularga e'tibor bering. Demak, mana bularga nimaga X qilib qo'ygan? Çünkü bu yerde rasm underexposed deyapti, ya'ni o'zgartirilgan. Rasmda masalan o'sha har xil programmalar bor-ku, mana bunisi ham o'zgartirilgan. Ya'ni fotosuratning nimalari, rangi mana e'tibor bersangiz boshqacha bo'lib qolgan. Mana bunga e'tibor bersangiz orqada soya turibdi. Ya'ni bunday rasmlar ham orqada soya tushib qoladigan rasmlar ham demak qabul qilinmas ekan. Okay? Demak, endi biz arizamizni to'ldirishni boshlaymiz. Bismillah. Va mana shu kirishni bosganingizda, ya'ni to'ldirishni boshlashni bosganingizda mana bunday kod chiqadi. Siz, ya'ni robot emasligingizni aniqlash uchun xuddi shunda siz mana bu ekranda ko'rgan o'sha rasmdagi anaqani bosib, submitni bosasiz, kirg'azishni bosasiz va mana isim sharifingizni yozishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi ko'rib turibsiz, family name deb yozilgan, ya'ni oilaviy ism, ya'ni bunda familiya, last name, family name kirg'azasiz. First name esa bu sizning ota-onangiz sizga bergan ism. Mana bu middle name ga e'tibor qiling. Middle name bu otchество emas. Ya'ni otangizning ismi emas. Palonchievich, palonchi o'g'li, palonchi qizi, palonchievna degan narsa bu yerga to'g'ri kelmaydi. Middle name bu mana bu ism bilan birga keladigan ism, ya'ni bu middle name otchество emas. Yozmang ya'ni hech narsa, no middle name qilib belgilang. Keyin esa gender kelyapti, demak jinsingizni yozasiz. So'ngra bo'lsa tug'ilgan sana demak yoziladi. Boya ko'rdik. Demak oy birinchi mana months, keyin day, keyin bo'lsa year, yili kelyapti. Demak oy, kun, yil yozilyapti. Tepasida mana yozib qo'ygan. Shunga qarab to'ldirib ketaverasiz. Birth city, tug'ilgan shahar yozilyapti. Demak tug'ilgan shaharingizni yozasiz. Keyin mana bu ro'yxatdan davlatni belgilaysiz. 6-chi punktga e'tibor bersangiz, country of eligibility kelyapti mana shu lottery uchun. Demak biz no'ni belgilab, ichidan O'zbekistonni belgilashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni man o'sha davlatlarga kirmayman. Man ishtirok etishim mumkin bo'lgan davlatdan man degan ma'noda, demak belgilab qo'yasiz. No deymiz va ro'yxatdan O'zbekistonni topib Uzbekistan deymiz. Keyin esa pasport ma'lumotlarini kirg'azishingiz lozim bo'ladi va bu yerda xuddi pasportdagi qilib yuqorida yozganingizdek yozasiz. Last name demak familiyangiz yozasiz va keyin ota-onangiz sizga qo'ygan ismni yozasiz. Va middle name esa no middle name deb belgilash lozim bo'ladi, chunki aytganimdek bizda middle name yo'q. Bir xilda bo'lishi mumkin. Masalan, ikkita ismli insonlar bo'ladi-ku, masalan, Fatima va Zahro bo'ladigan bo'lsa, Fatimasi bu yerda bo'ladi, first name deb bo'ladi, Zahrosi middle name deb bo'ladi. Ikkitali masalan, Emma Sara, Sara Emma qilib qo'yiladi-ku, ularda shunaqa, ya'ni chet elda boshqa millatlarda ko'pincha mana shunaqa ikkita ismlilarni, ayniqsa turk xalqli ko'rishingiz mumkin. Masalan, Ali Osman. Ali demak first name, Osman middle name ga to'g'ri keladi. Bizda bo'lsa bunday narsa yo'q. Demak, unga no deymiz. So'ngra esa passport number kirgizamiz. Bunda siz mana shu raqamni birinchi ikkita harf bo'ladi-ku boshida. O'shani yozganingizdan keyin raqamni yozasiz va probel qo'yishni hojati yo'q, to'g'ridan to'g'ri yozib ketaverasiz va passport ni tugash sanasi, ya'ni uni amal qilish muddati qachon tugaydi, mana shuni kirg'azishingiz lozim bo'ladi. Demak, oy, kun, yilni kirg'izasiz va qaysi davlatda sizga berildi? Tabiiyki, O'zbekistonda. Demak, O'zbekistonni belgilab qo'yasiz.
Okay. Keyingi punkt bo'lsa bizga kerak emas. Bu yerda hech qanday ma'lumot yo'q, bizga kerakli bo'lgan. Va 6-chi punkt, demak, photographda rasm biriktirishimiz kerak bo'lardi, bo'ladi. Mana shu yerda choose photo deb, demak, rasm tanlab olasiz va qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Keyin esa mailing address deyapti. Demak, adresingizni boya tushuntirganimdek yozasiz. Demak, birinchi kelyapti bu yerda in case of, ya'ni o'sha kimga yuborish kerak. İsminizni, sharfingizni yozib qo'yishingiz mumkin. Address line 1 deyapti. Mana shu yerga, masalan, ko'cha nomi, uy raqami, mana shuni yozib, keyin city or town deyapti. Toshkentdan bo'lsa Toshkent, Samarqanddan bo'lsa Samarqand, Andijondan bo'lsa Andijon, Farg'onadan bo'lsa Farg'ona qilib yozishingiz lozim bo'ladi, kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda qarang, mana tosh, masalan, bizda mana aynen şahsen mende, demek Toshkent bu yerde ham Toshkent bo'ladi, bu yerde ham Toshkent bo'ladi, çünkü Toshkent shahridaman ve yani bir xillarda masalan viloyat bo'lishi mumkin. Samarqand viloyati masalan Samarqand shahri bo'lishi mumkin. O'shanga tegishli. Ha, keyin O'zbekistonni belgilab qo'yamiz. Keyin bo'lsa postal code kiryapti. Demak, kirgizish kerak bo'lyapti. Demak, o'zingizni o'sha pochta indeksingizni kirgizasiz va oxirida demak, O'zbekiston deb belgilab qo'yasiz. Endi qarang, 10-chi punktda country where you live today, ya'ni hozir aynan qayerdasiz, o'shani belgilashingiz kerak bo'ladi. Ya'ni propiska bo'yicha qayerdasiz, o'sha narsa kelyapti. Va undan keyingi ma'lumotimiz bizda, demak, telefon raqami. Lekin telefon raqami bu yerda optional, ya'ni majburiy emas. Ya'ni yozishingiz ham mumkin, yozmasligingiz ham mumkin. Tagida optional deb yozib qo'yibdiman. Masalan, yozib qo'ydim. Keyin elektron raqamini so'rayapti va ikki marta so'rayapti. Ya'ni tasdiqlab berishingiz kerak. Ya'ni bir marta yozganingizdan keyin ikkinchisida yana tasdiqlaysiz mana shu elektron manzilini. Endi 13-chi qismda bo'lsa, what is your highest level of education? Deyapti. Ya'ni eng yuqori erishgan o'sha ilmiy darajangiz. Belgilashingiz mumkin va manda masalan university degree belgilandi. Tugallangan, ya'ni bo'lganligi uchun. Keyin mana bu yerda marital status kelyapti. Manda not married, ya'ni I'm not married. Oila qurmaganman hech qachon. Shuning uchun unmarriedni belgiladim. Va number of children yo'q manda, o'shaning uchun zero qilib qo'ydim. Ha, not qilib qo'ydim va demak, keyin continue davom etishni bosamiz. Va demak, mana shu yerda mana zero deb yozganimdan keyin, demak, submit degan tugma chiqyapti. Submit qilganimizdan keyin esa, mana ko'rib turibsiz, demak, success chiqyapti. Ya'ni ariza to'ldirildi. Bo'ldi. Arizamiz tayyor. Faqat mana shu betni, mana shu sizga chiqarib berilgan, mana shu success deb yozilganini siz screenshot, ya'ni ekranni rasmga olib oling, yoki buni chiqarib, kompyuterdan chiqarib, printerdan chiqarib, u yerga saqlab qo'ying. Chunki telefoningizni almashtirsangiz yoki tam telefonga bir nima bo'ladigan bo'lsa, buni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Yaxshisi chiqarib, u yerga uyda saqlab qo'yganingiz ham ma'qul. Pasportingizni masalan chexolini ichiga qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yo'qotib qo'ymasligingiz lozim bo'ladi, chunki siz yutgan yutmaganligingizni mana shu orqali tekshirasiz. Okay, mana shu ma'lumotlarni kirgazishingiz lozim bo'ladi. Va hammaga omad tilayman. O'ylaymanki, inshaalloh chiroyli mana shunaqa to'ldirib olasiz va inshaalloh, agar taqdirda bo'lsa, Alloh nasib qildirsa, Amerika Qo'shma Shtatlariga borish nasib qiladi inshaalloh. Hammaga omad tilayman. O'zingizni ehtiyot qiling.